Xiaomi brendi qolmagandan keyin bozorda 1300 dollar sotilgan Dyson modellarini kelishtirishga men o'zim keldim, hurmatli mijozlarimga. Texnorinok Malika profilining egasiga assalomu alaykum. Aka, tuzimisiz? Nech puldan qilib berasiz? Narxidan gaplashaylik. Nech pul sotilyapti hozir? 1300 ko'rdimmi? 1300 bo'lsa 1200 qilib Ya, qo'yamiz. aka, bo'ladigan videoni uzun qilmaymiz. Tez narx aytamiz. 850 aka. Foyda Nech pul aytasiz? Halqa bo'lsin aka. Hamma foydalanyapti. 1300 Bo'ldi, gap yo'q. 1100 dollar kelib 950 aka bo'ladi. 950. 950. Yo'q, qarang, mana qilaylik. Xo'p, cho'zmaymiz. Cho'zvoz, to'g'ri. 1000 dollar kelasiz. Aka 975. 7 ta qolgan halqa bo'lsa. Baraka. Baraka, aka, mana shu akamlardan 975 dollar telefon nomerlarini hammasini, telefon nomerlar bor. 7 ta model qolgan, ulgurib qolinglar. Qaysi model so'raganlar uchun PH05 modeli, yangi chiqqan modeli 2 vatnom bo'ladi. 40 kvadrat, sredniy ishlashi, bitta xonaga mo'ljallangan bo'ladi. Kutib qolamiz.